Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Bir imom hikoya qiladi. Har 3-4 yilda umra ziyoratiga borishni odat qilganman. Navbatdagisi har doimgilardan boshqacha bo'ldi. Boshqa ziyoratchilar kabi hamma amallarni to'la-to'kis ado qildim. Ramazon ro'zasi bilan jismim, umra amallari bilan ruhim yengillashganini dildan his qilib turar edim. Ayniqsa Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning qabrlarini ziyorat qilar ekanman, u yerdan taralayotgan muattar bir hid kishi ruhiyatiga boshqacha ta'sir ko'rsatardi. Birdan uyga qaytish oldidan mana shu muattar hid taratayotgan mushki anbardan albatta olib ketaman degan fikr xayolimga keldi. Chunki bu hidga juda sarmast bo'lib qolgan edim. Safarimizning oxirgi kunlari uyga qo'ni-qo'shni, qarindosh urug' va birodarlarga esdalik sovg'alari olish uchun rastalar yoniga bordim. Olmoqchi bo'lgan narsalarim ichida menga mushki anbar muhim edi. Uni barcha rastalardan astoydil qidira boshladim. Lekin hech bir mushk unga o'xshamas edi. Nihoyat bir yamanlik do'kondordan "Assalomu alaykum. Kechirasiz. Sotayotgan mushklaringiz orasida Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning qabrlari atrofida taralayotgan mushkdan bormi?" deb so'radim. U esa ajablanib shunday javob qildi. Siz payg'ambar alayhissalom haqlarida hech narsa bilmas ekansiz. Borib yaxshilab o'rganing. Bu gapdan hangu-mang bo'lib qoldim. O'rtamizdagi gap arab tilida bo'layotgani uchun unga yaxshi tushuntira olmadim shekilli deb o'yladim. Uning gapi meni juda ajablantirgan edi. Shunda men unga Qur'oni Karimni yod olganimni va bir masjidga imom ham ekanimni aytdim. U baribir yana o'sha "Siz payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam haqlarida hech narsa bilmas ekansiz. Borib yaxshilab o'rganing" degan gapni takrorladi. Baribir hech narsaga tushunmadim. Shunda u "Birodar, siz aytayotgan mushk sotuvda yo'q. Bo'lmaydi ham. U zotning qabrlari yoniga hech qanday mushk sepilmaydi. Balki bu hid payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning hidlari bo'lib, 14 asrdan buyon shu xushbo'ylik taralib turadi." Bu gapni eshitib o'zimdan uyalib ketdim. Ha, bu men uchun umra ziyoratidan topgan eng katta hikmat va haqiqat edi. Menimcha bu mo'jiza dunyoning biror nuqtasida uchramasa kerak. Shundan buyon masjidlar atrofida mushk olayotgan kishilarning o'zaro suhbatlarini eshitib qolsam, yamanlik sotuvchining gaplari esimga tushaveradi. "Siz payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam haqlarida hech narsani bilmas ekansiz. Borib o'rganing."